Diqqat qiling, tezkor ob-havo ma'lumotlari. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. O'zgidromet markazi respublikamiz hududida 15-martdan 18-mart kunlariga bo'lib o'tadigan ob-havo ma'lumotlarini e'lon qildi. Bunga ko'ra, respublikamizning barcha hududlarida havo biroz o'zgaruvchan bo'ladi. Asosan yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. 15-17 mart kunlari ayrim joylarda shamolning tezligi 13-18 metrgacha kuchayishi mumkin. Haroratlar kechalari 15-16 mart kunlari 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq. 17-18 mart kunlari esa 2-7 daraja iliq bo'ladi. Kunduz kunlari esa bu holat 10-15 darajani tashkil etadi. Buxoro, Navoiy viloyatlarida ham havo biroz o'zgaruvchan bo'ladi. 15-17 mart kunlari yog'ingarchiliklar kutilmaydi. 18-martga kelib ayrim joylarda yomg'ir yog'ishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Ba'zi joylarda shamolning tezligi 13-18 metrgacha kuchayishi mumkin. Haroratlar 15-mart kuni kechasi 0,5 daraja iliq, kunduz kunlari 12-17 darajani tashkil etadi. 16 hamda 18-mart kunlari esa kechalari 5-10 daraja iliq, kunduz kunlari 15-20 darajagacha ko'tarilib ketadi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida ham havo biroz bulutli bo'ladi. 15-17 mart kunlari yog'ingarchiliklar kutilmaydi. 18-mart kunlari ayrim joylarda yomg'ir yog'ishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Haroratlar 15-mart kuni kechasi 0,5 daraja iliq, kunduz kunlari 12-17 darajani tashkil etadi. 16-mart kuni kechasi 2-7 daraja iliq, kunduz kunlari 14-19 daraja iliq bo'lib turadi. 17-mart kuni kechasi 3-8 daraja iliq, kunduz kunlari 14-19 daraja iliq bo'ladi. 18-mart kuni kechasi 5-10 daraja iliq, kunduz kunlari 12-17 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo hamda Surxondaryo viloyatlarida ham havo biroz o'zgaruvchan bo'ladi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Faqatgina 16-mart kuni yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Shamol g'arbdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Haroratlar kechalari 3-8 daraja iliq, kunduz kunlari 15-20 darajagacha ko'tariladi. Respublikamizning vodiy hududlarida, ya'ni Andijon, Farg'ona, Namangan viloyatlarida ham havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Shamol sharqdan sekundiga 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Haroratlar 15-mart kuni kechasi 0,5 daraja iliq, kunduz kunlari 10-15 daraja iliq bo'ladi. 16 hamda 18-mart kunlari kechalar 5-10 daraja iliq, kunduz kunlari 15-20 darajagacha ko'tariladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.